Salom hammaga. Bugun bizda yangi video. Bugun hozir videoning nomini tushuntiraman. Unga sizlar like va podpiska bosib qo'yinglar. Ukam ham bor mana bu yerda. Hammaga salom. Like obuna bosib qo'yinglar. Bo'lmasa ham qani videoga ketdik. Bugungi video bizada mana shu. Mana shuni ko'ryapsizlarmi? Mana shu temirni. Mana shu yerdan turib, mana prям yerdan mana. Endi bizada vartarni shtanga yo'q, endi yerdan, короче, long shot deyiladimi? Shunaqa poylash kerakda. O'sha shtanga deb tasavvur qilasizlar-da. Tepamiz yerdan. Qani kim poyla olar ekan? Agar kim yutqizib qo'ysa, ko'tiga jo'pa tepamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Birinchi men boshlayman, katta. Qani nechta popitkaligini ko'ramiz. Nechta popitkada urinishini. Ikkinchisiga tepadagi ikkinchisiga, pastiga emas. O'shanga poylash kerak. Qani tegmadi akamga. Qani ikkinchi urinish. Ikkinchi urinish, qani bosib ketdik. Voy. Ozgina qoldi ya. Akam endi qachon tegizadi ya? Qani bo'lsam ketdik. Keyin tepadagi ham tez lekin hisoblanadi. Bittada tegish kerak. To'rtinchi urinishmi? To'rtinchi urinish. Va tegdi o'rtoqlar. To'rtinchi urinishda tegdi hozir. Shahzodga ro'pa tepamizmi deyman. Qani endi Shahzod degali. Men to'rtta urinishda urdim. Sal yaqinroqdan tepur. Men yaqinroqdan tepdim. Tepur. Tegmadi. Bitta urinish. Ey, tegmadi. Nima bo'lyapti? Uchinchi urinish. Tegmadi. To'rtinchi urinish. Agar tegsa necha bo'ladi? Qani ko'ramiz. Qarab turinglar. Tegmadi. A, tegdi, tegdi, to'rt. Tegdi. Endi hozir teng bo'lib qoldi. Endi hozir teng bo'lib qoldim. Endi yana tepishamiz. Qani yana bittadan boshlab, noltadan boshlab popitkani yana ketaveramiz. Davay. Qani ko'r. Ketdik. Yo'q, tepaman deb turdi va. Tegmadi. Nona вообще. To'rtinchi urinish ham yo'q. Ikkinchi urinishimi? Uchinchi urinish ham. Endi to'rtinchi urinish. Qani qani qani. Banon. Qani yutish kerak, yutish kerak. Va tegdi o'rtoqlar. 5-inchi urinishda tegdi. Qani ketdik. Agar bu 5-inchi urinishda ham tez olmasa, agar 4-inchida tez qo'ysa, demak yutadi. Tegmadi. Bitta urinish yo'q. Yana birga bir qilib qo'ysa, necha qilib. Qani ko'ramiz. Tegmadi, o'rtoqlar yutqizyapti. Vashi yutqizadi. Hozir ko'ramiz. Ungacha kelguncha like va podpiska bosib qo'yinglar. Давайте. Qani? Tegmadi, tegmadi. Tegmadi. Nechinchi urinish? 4-inchi. 5-inchi urinish. Tegizolmasa, yo'q. O'rtoqlar, 4-inchi urinishmi, 3-inchi urinishmi bilmadim. Hozir 4-inchi, masalan, 3-inchi urinish deb hisoblasak, Shahzodga 4 ta yana tepishga qo'shib beraman, mayli. Qani ko'ramiz. Tegmadi. 4-inchi urinish deb hisoblaylik, mana 3-inchi urinish bo'lsa kerak boyagi. 4-inchi urinish hisoblaylik, mayli. Bunga agar adashib ketmasam bonus qilib berdim. Qani? Endi 5-inchi urinish. Tegmadi. Endi 5-urinish tepadi, aytgan esimdan chiqib qoldi. 4-urinishi. Endi 5-chini tepadi. Agar urolmasa bo'ldi. Bo'ldi. Ana hozir жопа yeydi, o'zidan o'zi tilab oldi. Olib kel, koptonni. Tur, bar antga tur. To'qay. To'qayadi жопа da. Qani ko'ramiz. Ikki. Tegmaguncha tepadi. Aytib qo'ydim. 3. O, ровно tegdi o'rtoq. Ko'rdinglarmi? Вообще zo'r kontent bo'ldi. O'rtoqlarni ko'rayotgan bo'lsa, omon bo'lmasdan like bosilaring. Like bosib qo'yinglar, mayli, hazillashdim. Tepma. Ey! Hammaga xayr, keyingi videogacha.